Bende ikide yol koyandı. Birincisi, yine bir yıl devamında okşa törgerli kuruş. Şuna kadar adamlar var, bazılarda imkaniyat var, lakin hareket yok. Bazılarda hareket var, maliyevi cihattan imkaniyat yok. Ben hazır geçeceğim, afsuslanamaz. Kurs başlanışta tahminen 20 kişi bo'lgan bo'lsa, kurs oxirida 5 kişi kursunu yakunladı. Moliyaviy jihatdan yaxshi bo'lgan akalar, ukalar, o'rtoqlar IT'ni o'rganishni shu gundan boshlanglar. Startup boshlagan akalar, hisobdosh akam, nomi My Teacher. Portfolio yo'q degani bu dasturchiga ish yo'q degani emas. Ingliz tilini bilmasligimdan shunaqangi uyalib ketdimki, darsdan chiqib o'sha yangi qurilayotgan domlarda kursdoshim Siroj aka bilan birga borib ishlaganmiz. Kodlarni yozaverib, ba'zida siqilib ketganimda menga motivatsiya beradigan asosiy narsa bu ota-onamga munosib farzand bo'lish. Assalomu alaykum. Meni taklif qilganlaringiz uchun rahmat. Ismim Sardor Temirov, 20 yoshdaman, xudo xolasa. Qashqadaryo viloyati Mirshahor tumanidan istiqomat qilaman. Hozirda Toshkentda o'qiyman. Toshkent axborot texnologiyalari universitetida 1-kurs talabasiman. IT-ga qiziqishim uyda boshlangan. O'zi kompyuterim, shaxsiy kompyuterim umuman bo'lmagan, lekin o'sha maktab davrida juda ham informatika darsida juda ham ko'p o'sha tayoq yerdim, chunki dars davomida kompyuterda dizayn sohasida slayd shoqlar taxlab o'tirardim. Shuning uchun ko'p tayoq yeganman. Kompyuterga qiziqishim juda ham baland bo'lgan. O'qishga kirolmaganimdan keyin ko'zimga birinchi IT ko'ringan. Chunki televizorlarda ko'rardim, shu dasturchilarni juda ham yoqardi, ko'zimga chiroyli bo'lib ko'rinardi. Menda ikkita yo'l qolgandi. Birinchisi, yana bir yil davomida o'qishga tayyorgarlik ko'rish. Eng yomon ko'rgan fanlarim matematika, fizikadan yana tayyorgarlik ko'rish. Ikkinchi yo'l esa kompyuter sohasi IT-ga o'qish qolgan edi. Keyin shu akam tavsiya berdilar. Toshkentga kelib, meni yonimga kelgin, men IT-ni o'rgan, kompyuter olib beraman, o'zim moliyaviy tarafdan o'zim ta'minlayman deb deganlardan keyin shu Toshkentga kelib, PDP IT akademiyasiga o'qishga topshirganman. Kursga yozilganman. PDP-ni aka maslahat berdilar, internetdan o'qib, internetdan ko'rib, o'sha natijaga erishgan bolalarni videolarini ko'rib, aka maslahat berganlar. Frontend kursini adashmasam mart oylarida boshlaganmiz. Abdulaziz aka ochilib mentorlik qilganlar. 6 oy davomida o'qib, o'rgatib, darajaga olib kelganlar. Abdulaziz aka mentorimizni juda ham yaxshi, juda ham hurmat qilaman. Ularni eng yoqadigan taraflari bir zadaniya berdilarmi, shuni talab qilarlar. Nima desa, o'shani shu vazifani bajarmaguncha qo'ymaydilar. Kursga birinchi kelganimda faqat HTML CSSni bilardim. PDP'da o'qish davomida fikrlash doira ancha kengaydi. Dasturlashga bo'lgan qiziqish yanada ortdi. Ayniqsa dasturlashga kirib keldimki, o'zimga ishonchim juda ham baland bo'ldi. Kodlarni yozaverib, ba'zida siqilib ketganimda menga motivatsiya beradigan asosiy narsa bu ota-onamga munosib farzand bo'lish xayolimga keladi. Shundan motivatsiyalanib, darrov ishga yarashib qo'yman. Boshda ijtimoiy tarmoqlarni Telegram, YouTube, shunga o'xshash ijtimoiy tarmoqlarni klon holatini yaratish anchagina muammo bo'lardi. Qanaqadir HTML, CSS taraflama. Hozir esa bunda narsalarni ko'zini yumib ham qilsa bo'ladi. IT'da men ko'rgan eng yaxshi taraf bu kelajak kasbi. Kelajakda IT'ning o'z o'rni borligi sababli ham IT'ni tanlaganman. Kelajakda Google yoki Facebook yirik dunyoning gigant kompaniyalariga ishga kirish. Men hozirgacha afsuslanaman. Nimagaki vaqtida ingliz tili yoki rus tilini o'rganmaganligim uchun. Chunki bu narsa menga pand beryapti. Ish topish masalasi, ishga kirish masalasida hamma joyda shu til bila olishni talab qilyapti. Hozirgi IT'ga kirib kelayotgan insonlarga, abituriyentlarga til o'rganishni maslahat berardim. O'shandagina
IT'ni o'rganib, ish topa olishi anchagina oson bo'ladi. Misol uchun IT'ni o'rganib bo'lgandan keyin shasht bilan keladi-da, ish topa olmaydi. Ish topa olmagandan keyin yo IT manager bo'lmas ekan deb tashlab ketgan odamlar ham ko'p bo'lgan. Misol uchun o'zimni kursdoshlarim ham anchasi IT'ni IT'dan yiroqlashib ketishgan. Kurs boshlanishida taxminan 20 kishi bo'lgan bo'lsa, kurs oxirida 5 kishi kursni yakunladi. Shunaqa odamlar bor, ba'zilarda imkoniyat bor, lekin harakat yo'q. Ba'zilarda harakat bor, moliyaviy jihatdan imkoniyat yo'q. Misol uchun o'zimni do'stlarim orasidan do'stim bor, dizayn sohasiga juda ham qiziqadi, lekin o'zi Rossiyada ishlab yuribdi. Nimagaki, o'zi pul topib, o'zi harakat qilish ilinjida. Shunaqangi insonlar borki, imkoniyati bor, lekin harakat qilmaydi. Bularga juda ham afsuslanaman, chunki berilgan imkoniyatdan yetarlicha foydalanmaydi. O'zini vaqtini bekorchi narsalarga sarflab, telefonda qanaqadir o'yinlar o'ynab, yoki kompyuteri bo'lsa, kompyuterda qanaqadir o'yinlar o'ynab, vaqtini o'tkazib, xuda behudaga o'tkazib yuboradi. Shunaqa insonlarga IT'ni o'rganishni tavsiya qilaman. Chunki erta bir kun ko'chada qolib, qanaqadir ish qidirib yurgandan ko'ra bu anchagina yaxshi. Hozirgi vaqtini bekorchi narsalarga sarflagandan ko'ra IT'ni o'rgansa, menimcha yaxshi bo'lar edi. Moliyaviy jihatdan yaxshi bo'lgan akalar, ukalar, o'rtoqlar IT'ni o'rganishni shu kundan boshlanglar. Chunki ertaga har qanday ish IT'siz bitmasligi, IT'siz bo'lmasligi mumkin. Ertaga kech bo'lishi mumkin. Bugunoq birinchi qadamni qo'yinglar. Birinchi suhbat, ish qidirib yurganimda startap boshlagan ekanlar, Qishloqdosh akam, nomi MyTeacher, u onlayn platforma bo'lib, o'qituvchi registratsiya ro'yxatdan o'tib, o'zi dars bera olishi mumkin. Yoki o'quvchi qanaqadir sohani o'rganmoqchi bo'lsa, o'sha registratsiyadan o'tgan o'qituvchi bilan bir-biron orasidagi munosabatni bog'lab beradigan onlayn platforma qilganmiz. Veb-saytlari ham bor edi, faqat veb-saytlari o'sha telefonga responsivligi bo'lmaganligi sababli foydalanuvchilar ancha qiynalar edi. MyTeacher onlayn platformasi bu juda ham foydali anaqa onlayn platforma. Misol uchun ishdan bo'sh payt bo'lganda unda har kim, har qanday odam qaysidir fanni zo'r bilsa kirib ro'yxatga o'tib bo'sh paytda pul topish mumkin. Dars onlayn dars o'tib pul topish mumkin. Startup bo'lgan, biz yordamlashganmiz. Shu startupni yuritib yuborishga boshdan qurib chiqqanmiz. G'oya boshqaniki, saytni biz qilganmiz. Rating qilingan. O'sha darsdan keyin har bir o'quvchi o'sha o'tilgan darsga qarab rating baholaydi. Bitta darsni baholaydi. Shunga qarab o'qituvchining rating ko'tariladi, tushadi. Yaxshi tajribali o'qituvchi shunga qarab bilsa bo'ladi. MyTeacherni dekabr oyida boshladik. Fevral oyi mana shu oy tugadi. Onlayn platformani tugatib, hozirda freelance sayt Upwork'da ish boshlamoqchimiz. Upwork'da uje account ochib, boryapman. Ular menga tavsiya qildilarki, guruhda ishlashni. U guruhda ishladim. Shu ish davomida veb-saytni, MyTeacher onlayn platforma shu veb-saytni yanada qulay qilib, foydalanuvchilarga qulayligini oshirib, telefonga responsiv, har qanday qurilmaga responsiv holatda ochadigan qilib yaratishni harakat qildik. Bu juda ham katta platforma edi, shuning uchun o'zimda xayol paydo bo'ldiki, jamoa bilan ishlasak yaxshi chiqadi saytimizni, o'sha startup saytni ko'rinishi yanada yaxshi bo'ladi, chunki hali gap bor-u, bitta kalladan ko'ra ikkita kalla yaxshi degan. Shu bilan guruhda, frontend guruhda 3 kishi bo'ldik. Bu anchagina bir-birimizga qarashib, bir-birimizga yordam berib, saytni UI qismini birgalikda tuyatdik. Bu bizlar uchun birinchidan yaxshi portfolio, ikkinchidan tajriba desam bo'ladi, katta tajriba. Uchinchisi moliyaviy tarafdan birinchi topgan mablag'imiz bo'ldi.
Ancha joyga suhbatga bordim. 15 ta joydan atkaz oldim. Chunki portfolio ham bo'lmaganligi sababli, rus tili yoki rus tili va ingliz tilini bilmaganligim sababli ko'p joylardan menga atkaz berishdi. Portfolio yo'q degani bu dasturchiga ish yo'q degani emas. Biror bir portfolio so'rashadi. U portfolio nimaga so'rashadi? Chunki dastur yangi dasturchidan o'sha ishni talab qilishadi. Qila olishiga ishonch hosil qilish uchun portfolio so'rashadi. Birinchi ishga topshirishimda yo'q, mana ingliz tilini so'rashdi. Ingliz tilini bilmasligimdan shunaqa uyalib ketdimki, oxiri 15 ta suhbatga boraverib o'zi charchadim. Hamma joyda ingliz tili yoki rus tili so'rashdi. Keyin men o'zimga shunaqa maqsad qo'ydimki, ingliz tilini o'rganganimcha shunaqa startaplarga qatlanib, saytlarga yuritib turaman. Ingliz tilini xudo xolasa o'rganib, keyinchalik chet el kompaniyalarga ishga kirish niyatlarim bor. Hozirdagi 1 yil ichidagi maqsadim freelancelik qilib, portfolio qilish bilan birgalikda ingliz tilini speakingni juda ham yaxshi qilish va keyinchalik buni rivojlantirib, gigant kompaniyalarga ishga kirish. Shunaqangi kunlar bo'lganki, shunaqangi og'ir kunlar bo'lganki, kechasi soat 12 1 lagacha ko'chada qolib ketgan paytlarim bo'lgan. Endi musofirchilik o'zingiz tushunasiz. GDP kursda o'qish jarayoni juda ham qiyin bo'lgan. Misol uchun darsdan chiqib, to'g'ri kursdoshimiz bor, Siroj aka. Siroj aka bilan ikkalamiz to'g'ri chiqib ketardik. Juda ham qiyinchilik ko'p bo'lgan. Darsdan chiqib misol uchun ertalab soat 9 dan 12 gacha dars bo'lsa, 1 soat tayyorgarlik ko'rib, 1-2 soat tayyorgarlik ko'rib, 1:52 larda chiqib ketardik ishlashga. Moliyaviy tarafda ancha qiyinchilik bo'lgan. Darsdan chiqib o'sha yangi qurilayotgan domlarda, Sergeli tumanida yangi qurilayotgan domlar bor. Ana shu yerda kursdoshim Siroj aka bilan birga borib ishlaganmiz. Qora mehnatda kechgacha ishlab, ish joyida qolib, ertasi kuni yana terezdan bo'lgan dars. Ertasi kuni yana abedgacha ishlab, abeddan keyin PDP'ga qaytib, bo'sh vaqtda 3-4 soat tayyorgarlik ko'rib, keyin kvartiraga borib, ertasi kuni yana shu zayli davom etgan. U yerda kuniga misol uchun 100 ming so'm topsak, yo'l kira boshqa narsalardan tashqari 100 ming so'm topsak, deta 2 kun shunga yetardi. Shundan motivatsiya olib, o'qishimni yanada kuchaytirganman. Shu paytgacha mana shu kungacha erishganlarimga sababchi bo'lishgan avvalo ota-onamga juda ham katta minnatdorchilik bildiraman. Yoshlikda o'tgan davrimga, maktab davrimda vaqtim zoyi ketganiga achinamandi, chunki o'sha payti ingliz tili yoki rus tilini o'rganib qo'yganimda hozir menga bu darajada qiyin bo'lmagan bo'lardi. Balki oson bo'lgan bo'lardi deb o'ylayman. Juda ko'pchilik yoshlarga achinaman to'g'risi, chunki qanaqadir bitta diplom uchun 4 yil vaqtini, 4 yil umrini universitetda o'tkazishadi juda ham ko'pchiliklar. 4 yil umrini, hatto yarimini sarflayotgan moliyaviy tarafdan pulini IT ga sarflasa, juda ham katta natijalarga erishadi deb o'ylayman.